Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilar. Bugungi zakazlarimiz, bozorimiz, Boboshuy bozorimiz. Bozorlar yurishib qoldi, xudo xohlasa, bu yerdan kerakli zakazlar yig'dik. Endi xudo xohlasa Qo'qon bozoriga borib, ayollar ko'ylaklarni olamiz. Bugungi yaxshigina zakazlar bor. Ikkita mana kichkinaroq qopda, bitta katta qopda. Yozgilar chiqqan futbolkalar, qizchalarning ko'ylakchalari. Qanchadan bular? 25 mingdan. Shortikchalar 3000 so'mdan ekan. Boshqa yo'qmi? 3-4 yoshlarga tushadigan. Bu qancha? Yaxshi ketyapti shortlar. Ular ham shunaqa birmi? Ha, bir xil, buni hammasi bir xil. Dvoyka tepasida. Buni qancha opa? Ayjon 25 ming. 25 ming razmerichi? Razmeri 4 yosh, 6 yosh. Buni ko'ylakchachi? Ular ham. Bu ham 25 ming ekan, bu ham 4 yosh, 6 yosh ekan. Avo. Futbolkalar, trikolar.